Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bugun biz, Xudo xohlasa, do'konimizdagi assortimentlarni ko'rsatamiz. Eng ko'p so'ralyapti turgan стропила российский, сосна, reykalarda, tom yopgani o'zimizni to'sinlar, Mirzaterak to'sinlarni chiroyli narxlarda, akalar, qilib beramiz. Bitta ko'rasizlar, 1-fevraldan boshlab 10-fevralgacha aksiya narxida qo'yyapmiz, akalar. Kimga nima zarur bo'lsa qurilishiga, kommentariyaga yozsalaring, iloji bor chiroyli narxlarda qilib beramiz. Videolarimiz yoqib turgan bo'lsa, bitta layk bosib qo'yasizlar, akalar, obuna bo'lib qo'yasizlar, akalar. Qani, ketdik. Akalar, mana Quvasoy zavod shiferlarimiz, ko'rishinglar mumkin. Shiferlar narxi oshdi, akalar. 44 mingdan bo'ldi. Quvasoy zavod shiferlar 1 yil garantiyasi bor, akalar. Kimga nechta kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar, akalar. Qilib beramiz, akalar. Nechta kerak bo'lsa, qilib beramiz, akalar. Akalar, vastalarimiz bor, mana ko'rishinglar mumkin. 2 metrli bo'ladi vastalarimiz. Qalinliklar 2 li bo'ladi. Bir qatorida 10 dona bo'ladi. 10 donasi 4 kvadratdan hisoblanadi. Kvadrati 7,5 ming so'mdan qilib beramiz, akalar. Donasi 3 ming so'mga to'g'ri keladi. Ko'rishinglar mumkin mana hammasini. Quruq, ho'lmas, akalar. Qancha kerak bo'lsa, akalar, bemalol aloqaga chiqasizlar. Qilib beramiz. Chiroyli narxlarda qilib beramiz, akalar. Hammasini ko'rishinglar mumkin. Enli enli, qalinliklari ham 2 lik, uzunligi 2 metr. Akalar, mana to'sinlarimizni ko'rishinglar mumkin. Uzunligi 5 metrlik Mirzaterak. Hammasi mana bir bo'y, ko'rishinglar mumkin. Mana razmerlarni bitta ko'rib qo'yasizlar, akalar, mana odam bo'yidan ushlasa ikkita qo'l yetmaydi. Donasi, akalar, 140 mingdan qilib yubordik, akalar. Mana bugundan boshlab 140 mingdan, 5 metrlik 140 mingdan. Kimga nechta kerak bo'lsa, akalar, bemalol aloqaga chiqasizlar. Chiroylisidan qilib beramiz, akalar. Mana 4,5 metrliklari bor, 4,5 metrlar ko'rishinglar mumkin. Mana o'lchab ko'ramiz. Ikkita qo'l yetmaydi, akalar. Bemalol ko'raverasizlar, mana sifatlari zo'r hammasi. Bular ancha serigib qolgan, tomga tashlasalar ham hozir egilmaydi mana. Nechta kerak bo'lsa, akalar, bemalol aloqaga chiqasizlar, qilib beramiz. 5 metrlik to'sinlarimiz mana yana quruqlaridan bor, akalar, bemalol ko'raverasizlar. Nechta kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, akalar. Стропила larimiz bor, 5 metrli mana, akalar, ko'rishinglar mumkin. 5 metrlik tekizliklar tekis, uchiga ham uchlari ham jonli jonli chiqqan, akalar. 60 ming so'm, 50 mingdan qilib yubordik, akalar. 4 metr, 5 metrlikda kichkinaroq, ingichkaroqlari bor, akalar, mana 40 mingdan oldi, mana 35 mingdan bo'ldi, akalar. Xo'p, 4 metrlik lagarliklarimiz bor, akalar, mana 90 ming yoki 70 mingdan, akalar. Kimga nechta kerak bo'lsa, akalar, bemalol aloqaga chiqasizlar, 70 mingdan qilib yubordik. 4 metrlik to'sinliklarimiz mana 90 ming edi, 85 mingdan qilib yubordik, akalar. 6 metrli стропила larimiz bor. 6 metrliklarni 75 mingdan qilib yubordik, sarrofliklarni 85 mingdan qilib yubordik. 4 metrlik kashshayliklarimiz, стойка liklarimiz bor, akalar, mana 50 ming so'mdan bo'ldi mana. Ustunliklarimiz 50 ming so'mdan. Sal kichkinaroq, ingichkaroqlar mana, akalar, 30 mingdan bo'lib ketdi, akalar. 4 metrlik, 3 metrlik, 2 metrlik emas, akalar, 4 metrlik, akalar. Akalar, bruslarimiz bor. O'zimizda terak, Mirza terakdan chiqqan, uzunliklari 4 metrlik, 7 ga 13 ligidan, akalar, mana 4 metrlik tekizliklarni ko'rishinglar mumkin. Tekizliklari zo'r. 85 ming yo'da 80 mingdan qilib yubordik, akalar, mana. 3 metrliklari bor. 3 metrliklari 65 ming yo'da 60 mingdan qilib yubordik, akalar. Ancha bular qurib qolgan, sergib qolgan, akalar, ko'raverasizlar. 3 metrli, 2 metrliklari bor, akalar. Mana 2 metrliklar ko'rishinglar mumkin. 35 ming yo'da 30 mingdan qilib yubordik, akalar. Akalar, mana 15 ga 7 lik 4 metrlik, sifati zo'r, akalar, ko'rishinglar mumkin. Mana tekizliklar tekis, razmerlar to'liq razmer, 15 ga 7 lik 4 metrlik, akalar, 120 mingdan qilib yubordik, akalar, ko'raverasizlar. 3 metrliklar bor. 3 metrlarni mana 70 mingdan qilib yubordik, akalar. Razmerlari zo'r, sifatlari zo'r chiqadi. Kelib ko'rib tanlab olishlari mumkin, akalar. Akalar, mana 3 metrlik bruslar, yog'ochlarimiz bor. To'singa zo'r chiqadi, akalar, ko'raverasizlar. Donasini 50 mingdan qilib yubordik. 2 3 metrlikda sal ingichkaroqlari bor, akalar, mana ko'rishinglar mumkin. Bular ustunlikka, kashshalik ishlayveradi. Donasi 20 ming so'mdan bo'lib ketdi. 3 metrlikda mana, akalar, 40 ming so'mdan qilib yubordik, akalar, 3 metrlik yog'ochlarni. Xo'p, 4 metrlikda, akalar, mana sal jonliroq, jonliroq to'sin so'raganlar, akalar, mana odam bo'yidan o'lchab ko'rsataman, akalar. Donasi 120 ming edi, 110 mingdan bo'ldi, akalar. 4 metrlik mana, akalar, ayvon to'sin, maydaroq ustunlarga, akalar, ko'rishinglar mumkin. Mana 60 mingdan qilib yubordik. 4,5 metrli to'sinlarimiz, akalar, mana ko'rishinglar mumkin. 4,5 metr, sifatlari zo'r. 120 mingdan qilib yubordik, akalar. 4,5 metr to'sinni 120 ming so'm. 4 metrliklar mana 90 ming edi, 85 mingdan qilib yubordik, akalar. 1 fevraldan 10 fevralgacha shu aytilgan narxlar davom etaveradi, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yana bu tomonda ko'p assortimentlarimiz ko'p. Qancha kerak bo'lsa, akalar, qilib beramiz. 4 metrlik yo'q kasharliklarimiz bor. 25 mingdan, 5 metrlari 30 ming so'mdan, akalar. 5 metr to'sinlarimiz bor, akalar, mana 140 ming so'mdan. Xo'p,. Xo'p, 15 14 ga 4 chiqadi. To'liq размер 14 ga 4, 4 metrlik uzunligi сосна стропила miz. Donasi 75 ming, 73 ming bo'ldi, akalar. Xo'p, bu tomonda 6 metrliklarimiz bor. Mana, akalar, 6 metrlik, 6 metrlik 10 ga 3,5 uzunligi 6. Sifati zo'r chiqadi, akalar. 75 ming, 73 ming bo'ldi. Bu tomonda, akalar, 14 ga 3,5lik 6 metrli, mana, ko'rishinglar mumkin. Sifatlari zo'r chiqadi, xudo xohlasa, uyaltirmaydi. 100 ming yo'q, 108 ming so'm bo'ldi. 10 ga 4 to'liq размер li стропила larimiz bor, akalar. 53 mingdan qilib yubordik, akalar, ko'raverasizlar. Xo'p, 10 ga 2,5lik sifati zo'r quruq, mana, akalar, 4 metrlik polga, polni удар ini so'raganlarga, akalar, 40 ming so'm, 39 mingdan qilib yubordik. Xo'p, 6 metr, 4 metrlik 16 ga 4 lik to'liq размер, sifatni ko'rishinglar mumkin. 90 ming edi, 85 mingdan qilib yubordik, akalar. 4 metrlik стропила miz, ko'rishinglar mumkin, 11 ga 3,5lik 4 metrlik 50 ming so'm. 6 metrlik 14 ga 3,5lik сосна, sifatini ko'raverasizlar. Tekizliklar tekis, uyaltirmaydi, akalar. 105 ming so'm, 104 ming bo'ldi, akalar. 6 metrlik 19lik qalinligi 3,5lik 145 ming edi, 140 mingga tushdi, akalar. Рейка larimiz 6,5 ming so'm. 6 mingdan qilib yubordik. 6 ming so'mligi bor. 6 ming so'mligini, akalar, 5800 so'mdan qilib yubordik, akalar. Shu narxlar amal qilaveradi, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu yerda 105 minglik стропила miz bor, 100 ming so'm, 100 ming so'm, 99 mingga ham tushirib qo'yamiz, akalar. Sizlarni o'ylagan holda chiroyli narxlarda qilyapmiz, akalar, mana. Mehnatimizda, aka, bitta ko'rasizlar, baho berib layk bosib qo'yasizlar, akalar. Рейка larimiz 7 ming so'm, 6800 so'mdan bo'ldi, akalar. To'liq размер lilarimiz. 6 metrlik стропила miz 11 ga 3,5lik, ko'rishinglar mumkin, 6 metr, sifati zo'r, tekizliklar tekis, 85 ming, 83 ming bo'ldi, akalar. Akalar, xorillarimiz bor. 6 metrlik 14 ga 14 сосна 100%, ko'rishinglar mumkin, 500 ming so'm, 490 mingdan qilib yubordik, akalar. Xo'p, endi sal kichkinaroq so'raganlarga, прогон larga, навес larda xorisiga so'raganlarga 6 metrlik 7 ga 14 lik, akalar, mana, 250 ming so'm edi, 240 ming so'mga tushirib qo'ydik, akalar. Mana, akalar, bu tomonda 9 ga 9 6 metrlik, mana, sifatini ko'rishinglar mumkin. Tekizliklar tekis. 200 ming edi, 190 mingga tushirib yubordik, akalar. 4 metrlik стропила miz bor, akalar. 11 ga 3,5 4 metrlik сосна, sifati zo'r, tekizliklarni ko'rishinglar mumkin. 50 ming so'm. 14 ga qalinligi 2,6 chiqadigan pol taxtamiz bor, mana, 55 ming. Mana, ko'rib bemalol aloqaga chiqinglar. 9 ga 3,5lik 4 metrlik 40 mingdan qilib yubordik, akalar. 40 mingdan terakni narxida российский стропила. Polga so'raganlarga 13 ga 2,5ligimizdan hali bor. 50 ming so'm, 49 mingdan aloqaga chiqinglar, akalar. Nechta kerak bo'lsa qilib beramiz. To'sinliklarimiz bor. 5 metrlik, mana, akalar. Ko'rishinglar mumkin holatlarini, tekizliklarini, qalinliklarini, baquvvatliklarni bemalol ko'raverasizlar, akalar. 140 mingdan qilib yubordik, akalar. 5 metrlik стропила to'sinlikda 140 ming so'mdan. 6 metrlik yog'ochliklarimiz bor, akalar. Ko'rishinglar mumkin, mana, tekizliklarni, qalinliklarni ko'rishinglar mumkin. 90 ming so'm edi, 85 mingga tushirib qo'ydik, akalar, mana. Ko'raverasizlar, qancha kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar, mana.